Bu O'zbekiston xalq artisti to'yda kelgan, Xizmat qildi. Xizmat qildi bugun. Hofiz, hofiz. Hofiz. Asliddin aka Do'stov. Asliddin Do'stov. Sizni ko'rgani keldi bu yerda hozir bunday. To'g'ri? Tuzukmisiz, yaxshimisiz, ota? Yaxshimisiz? Siz yoshliga yuraylik, umringiz uzoq bo'lsin. Bitta duo qiling, bitta duo bering. Bitta duo bering. Yoshliga yuraylik. Hamma sizni yoshingizga kirib yursin. Amin. Shunday bo'lsin. Shunday bo'lsin. Allohu akbar. Buvajon, Hammamiz ham bir kun kelsak shunaqa keksayib qolamiz, o'rtoqlar. Shunday. Shunaqa keksaygan paytimizga farzandlarga og'irligimiz tushmasin mana. Mana shunday bolalarni yoshiga yetib Xirga qilib qo'yaman. Ayting, ayting. Bir kun kelib keksayib qolsam, gapirishdan, yurishdan tolsam, seni qiynab tashvishga solsam, injiqligim kechirgin bolam. Ustboshimni bulg'alasa loy, yarog'imda qolmasa chiroy, dasturxonga to'kib qo'ysam choy, injiqligim kechirgin bolam. Shu otamni yoshlariga yetib beraylik hammamiz. Asliddin aka. Asliddin aka. Uchinchi kupletni ham ayting. Ya. Ayting, ayting. Davron. Tashvish bo'lsam yil o'tgan sari, ezmalansam bola singari, Shogirdlar bo'laman. Yuzingni hech burmagin nari, injiqligim kechirgin bolam. Hasratlarim qalashib ketsa, injiqligim sal oshib ketsa, Keling, keling, keling. Mayli. So'zlarimdan Ha, mamasi ham har bor. tushib Mana shu yerga o'tiring. O'tiring. Injiqligim kechirgin bolam. Tutdek bo'lib yerga to'kilsam, davralarda boshingni egsam, ba'zida joningga tegsam.